Assalomu alaykum, hurmatli obunachi, chorva ishqbozlari, sigir ishqbozlari. Mana bugun 11 iyun haftaning seyshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon chorva bozoridan sigirlarni narx-navo ortib beramiz. Videolar ko'rishdan oldin bittadan layklar bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqchalar ochar bo'yicha biz kiritayotgan videolar sizga birinchilardan SMS tarzida yetib boradi. Mana shu sigirimizdan bo'g'ozlardan boshlaymiz. Bu bo'g'oz kimga qarashli ekan? Stam nega so'g'a? Akalardan ikkita shvetlar, bo'ylari 1.20 atrofida kichikroq sigirlar. Necha chiqorin ekan ular, amak? Necha chiqorin? Birinchi, ikkinchi, uchinchi qorinlar ekan. Puli necha bo'l birinchi qorin deganingizda? 16 16 savdo bo'ldimi? Yo'q. 8 oydan o'tdi. 8 oydan o'tdi, 9-chi oyga. Ozgina qoldi, 9-chi oyga o'tdi. Ozmas qoldi. 16 million narxida savdo bo'lmadi. Yo'q. Bergisichi? Hech pulga chiqdi. 11 milliondan o'tdi. Bunisiga qancha baho aytdingiz? 16. Telefon nomeringiz bormi? 97lik. 365. 2005. 2005. Ekalasi qancha bo'lsa ketdi? Necha pul bo'lsa berasiz? Kelishamizda. 14 dan o'tib berasiz. 14 dan berasiz. 14 dan o'tib beriladi. Qoraola bo'g'ozlardan shu bo'yi 1.20 atrofida. Puli necha pul ekan aka? 13. Savdo bo'ldimi? Qancha? 9.5. 9.5 savdosi bo'lyapti. Xaridorlar oldidan olalar. Arzonroq bilaman. Egasi keldi. Bu bo'g'oz kimdan ekan? Hech. Sam? Yo'q. Baxtiyor ekan, baxtiyor. Baxtiyor ekan kelgan, baxtiyor ekan o'zi yo'q. Bo'sh sizdan? Egasi yo'q. Yaqinlashib kelayotgan Qurbon hayit bayramidan hammani chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Akalar fursatdan foydalanib tabriklab qo'yaylik. Mana yaxshi sigirlar kelyapti. Bu nechinchi qorin ekan? Ikkinchisi. Necha oylik bo'ldi? Bo'ladi 10 kunligi qoldi. Puli necha pul deyapsiz? 5 million. Qancha? 35 million kami bor. Akamon kimiki? 30 million. Mana, aka, 35 million kami bor. Hali savdosi bo'lgan yo'q. Yaxshi. Ichkanda kirayapti. Sal bemalol payt olyapmiz, bemalol payt. Hali savdolar qizib o'rgan yo'q-ku. Soat 5:15. Bu qora sigir kimda? Bolasi qayerda? Kichkinami? Ha. Unajin. Buqacha. Bolasi buqacha. Nechinchi qorami? Birinchisiga 4 ta tishi. Kurashchi 4 ta. Sizning ishda? 8-tagi beraveraman. 8 ta. Puli nech bor? Puli 21 deyapmiz. Savdosichi? 18 bo'ladi. 18. Hoz qaysi savdosi bo'lyapti? O'shani bilib so'rayapmiz. Savdoga borib. Mana ular hammasidan. Nechta sigiringiz bor? 3 ta. Nomeringiz aytmang. 99lik. 809. 809. 2244. 2244. Mana 1,
2 3 ha 3 chiroq bor. Mana uni bolasi qocha. Hammasi qocha ekan. Ya 1 2 3 4. Sizni nechtadan? Buni ko'yibdi, buni 8. 10 ta 8 ta. Aytilish bahosi 22 dan qani bo'ldi. Savdo bo'ldimi? Yo'q, ular bo'ldi. 22 dan narx aytilyapti. Hali savdo bo'lmadi. Hop, yuramiz, so'raymiz. Qarang, to'ragan bolasi yaqinda tug'ildi. Bola qunajon, ikkinchi qorinmi? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin. Uni parodasini nima deymiz? Rossiyski. Ha? Rossiyski smental deb esa ko'pchilik tushunadi, lekin Rossiyani oldi. Qora bolasi ham bor, bunaqasidan ham bor. Usti nechta ekan? 10 ta. Shu bo'yi 25, 30 ga yetib yetmagan holatda. Puli qancha? Puli 18. 18 million narx aytilyapti. Savdo qancha bo'ldi? 16. 16. Dehqon. Nomeringiz qoldirasizmi? 91. 91. 344. 344. 6501. 6501 ha? 05. 05. Bola qunajon. Usti yo'q variantda Qirg'izistonda shu yerdan. Bu bo'g'ozmi onasi? Qisirmi? Qisir. Nechta tuqqan? 4 ta tuqqan. 4 ta tuqqan. Aytilish bo'g'oz qancha? Yo'q, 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 amak. Yo'q, pullaringga xushlab olinglar. 20 necha? 20 bilan. 20 bilan savdo bo'ldimi? Yo'q. Hali savdo bo'lmadi. Mo'ljal qancha? 17 ni bastibdan? Ha? 17 ni bastib berasiz? Ha. Nomeringizni aytmasmi? Nomer. Bormi? Yangi obshiriqlar nomer. Ha, yangi. Bu qanchagacha sut bergan? 5-6 ta. 5-6 ta sut berdi. Ayting nomeringizni. Yo'qmi? Yo'q. Bolasi qunajon. Ikkinchi qorinmi bu? Nechta suti bor aka? 3-4 litr suti bor. Sigirni bo'yicha 1.25 yoni berida kelib qoladi. Narxi nechi bo'l? 12.5, 13 qilyapti. Ozmoz nima bitadi? 12.5, 13. Bo'g'oz qisir? Qisir. Nomer qoldirasizmi? Nomer? Bolasi qunajon. Mana qora olam. Chiroyli variantidan oq elin ekan. Nechta usti bor? 5ta bo'lar. 5ta. 5ta ustiga. Bu 2-chi qorinmi? Ha, 2-chi qorin. Shu nechta? Shu 8ta. 8ta. Pulini necha bo'lyapti? 18 ga. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lyapti. Qancha? 13. Qancha? 13. 13 yarim. Nomer qo'yasizmi? Nomer qoldirasizmi? Xo'p. Bunni chiyarim bir yerda qilmay sigir. Kichkinalardan ro'zg'or bobidan deganlarga ro'zg'or boblardan qidiryapmiz. Va alaykum assalom. Charchamay. Savdo qaynab turgan joylardan uchdik. Nech pulga chiqdi? 12 million 600. 12 million 600 mi? 12 million 600. Vaş. Bo'g'ozim. Bolasi katta variantlarda. Shuni savdosi bo'layaptimi? Sizga o'sha narsa. Bola qunajon. Bo'g'oz qisir. Necha oylik? Yenasi bo'g'oz. Necha oylik, amak? Sentyabrda tug'adi deyapti. Aytilish bahosi qancha? Aytilish bahosi. 20 necha kami bor? 20 kami bor. Savdosichi? 14 yarim. 16 yarim savdo bo'lyapti. 6 oylik bo'g'oz. Hozir sizni yo'q shekillik. Lekin bolasi katta.
16 yarım savda bo'lyapti. Bu ekan necha pul bo'lyapti savdosi? 12 million. Necha chiqaringa necha oylik ekan? 3-chi qoringa 8 oylik 12 million 500 savdosi bo'ladi. Bo'yi ham shu 35. Sal pastroq holatda. Puli yengil bo'g'ozlardan yana ko'rsatamiz. Ikkita. Abas bir qir bo'lar bo'ladi. Ikkalasi ham 1-chi qorimmi? Onasi 2-chi qorin ekan, bu 1-chi qorin ekan. Necha oylik? 8 yarim oylik, 7 oylik. Narxi necha puldan deyapsiz? 15 ga 13. Savdo ko'rdimi? 15 ga 13. Savdo bo'lyapti, hozir bilamiz. Qancha bo'lyapti, amak? Mashqaro. Uni ajinimiz savdosi bo'ldi. Bo'g'ozimizda. Necha pul bo'lyapti shu? Qancha? 9. Necha oylik ekan? 5 savol 4 oylik. 9 million. Bahromjon nima gap? Bolasi nima uni? Bola unajon, nechta usti bor? Akam tindiradimi? 5 nechta usti bor. Sigirni bo'yicha 122 atroflarida chiqmasa kerak. Puli nech pul? Savdosi? 13 million narx aytilyapti, 11 million savdo bo'lyapti. Lekin berilgan yo'q. Chus, yorqishroq. Bo'yamsizdami? Serobku. Necha chiqaring? Birinchi, ikkinchi. Ikkalasi ham ikkinchi qorini. Necha oylik? Bunisi 5 oylik, 7 oylik. Aytilishi qancha? 21,5. Savdo bo'lyaptimi? Ikkalasi 21,5 savdo bo'lyapti ekan mana shu ikkalasi. Lekin berilgani yo'q. Bu sotildimi aka? Yo'q, endi sotildi. Poching boshlangani yo'q hali, poching. Nomer qoldirasizmi? Telefon nomer qo'yamizmi? Ayting. 686 0892 0892 90 nechilik? 97 7. 97 likmi? Aha. 97. Mana. Shaykalar savdo qilib turgan joyda olayapti. Hop, bolasi nima ekan? Bola bu qacha? Ikkinchi qorin birmi? Birinchi qorin. Necha pulga chiqdi? 11 million. 11 million. Qizg'in savdolar. Savdoga bor ekan. Nechta usti bor? Ha? Usti nechta? Bilmasam, savob ko'rmagan. Ha, gap yo'q ekan. Savob ko'rmaganman deya. Voylo, bolasi kattasini so'raganlarga. Mana qarang, bolasini yem ko'taradigan holatda-yu, katta. Biri 15. 1 yosh bo'lgan yo'q hali. Yenasi bo'g'ozmi, qisirmi? Necha oylik? 5-oyga o'tdi. 5-oyga. Osti bormi yo'qmi? 5 litr. Tuqqanda qanchagacha suv berdi? 10 litrgacha suv bergan tuqqanda. Hozir 5ta suv bor. Sigirni bo'yicha 1.35 atroflarida. Bo'g'oz 3 tali variantda. Narxi necha pul? 25. 25. Savdosi bo'ldimi? 18,5. 18,5. Dehqon. Dehqonmi? Ha, dehqon. Nomeringizni qoldirasiz? Yo'q, chaqam. Nomer yo'q. Qaysini ko'rsatayin? Shvetdan ketdim, ko'chaga chiqib ketdi. Ha, bugun endi baraka yog'dirgan kunlardan bo'lyaptida mana bolasi. Bu qocha aka necha chiqaring? Ikkinchi bolasi. Usti nechta? 5 litr. Yondagi bola bu qocha ikkinchi bolasi ekan. 5 litr usti bor. Sigirni bo'yicha 1.25 atroflarda. Shved, Qirg'izistonning shvedlaridan. Narxi necha pul dedingiz? 16 bo'ladi deyapsiz. 16. Savdo bo'ldimi? 12.5 ga chiqdi. 12.5. Ozmozdan bitadi. 4ta. Ha? Ozmozdan bitadi. Kurash 4ta ekan. Nomeringizni aytingchi.
Telefon numarı var mı? Ha, var abi. Rahmet olsun. Hop. Yangi oldingizmi? Ha. Telefon eski ekan lekin. 94lik. 94lik. 470. 470. 53 53. 253. Mana shu oxirini o'zgartirib oling, yo'q. 53 50. Yo, 55 qo'y yoki 53 53 ekan-da. Mayli. Hop. Bola nima ekan? Ha? Bolasi bu qancha? Birinchi qorin. Sigirni bo'yi 1.20 atrofida. Usti bolasi ketadi. Usti bolasi ketadi. Qancha berishini bilmayman. Endi zo'rg'a yetsa kerak bolasi. Aytilish qancha? Aytilishi 15 million, 13 million qilyapti. Aytilishi 15, 13 savdo bo'lyapti degan. Bo'yam sizdami? Savdogar ekanmiz ekan. Sigiri ko'p ekan. Mana qora ola. Unisi lekin sifat zo'r ekan. Nechtasi bor buni? Aka, 5ta shunaqa. 5ta. Nima bolasi u? Qora. Qora ola bolasi. Xo'sh, ko'rsataylikchi. Bu qancha ekan mana? Nech pulga chiqdi? 15 million savdo qilyapti. 15 million savdo qaynasin. Voy, yana bitta bor ekan. Yo'q-e, bozorda ko'p ekan bu akam mol. Telefoningizni aytib qo'ying. 97lik. 570. 570. 370. Necha? 370 aka. 370? 570. Yo'q, hoja aka, vakil bir abu. Bo'ldi, bo'ldi. Dehqonlardan ko'rsataychi, mana sigirimiz. Bolasi nima aka? Buqachami? Bola buqacha. Bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir. Qisir. Sal orqaroqdan ko'rsataychi. Mol ko'p akalar. Usta nechta? 5ta. Aytishingiz qancha? 17 ham bor deydi. 17. Savdochi. 12 million pul beryapti ekan. Nomeringiz bormi? Ayting aka. 94lik. 092. 092. 3393. Qoraqo'rg'on. Shvetni yaxshi sizdan aka. Birinchi qorinmi, ikkimi? Ikkinchi qorin. Bolasimi? Bola qunajon. Suti nechta? 8ta. Sigirni bo'yi shu 1.20, 25ta o'rtasida kelib qoladi. Pulini nechi bo'lyapti? 15 million kami bor. 8 litr sutga 15 million kami bor. Savdosichi? Savdosi 12.5. 13 albasta bitadi nasib. Ha, xudo xolasi. Yo, 15gacha bormaymiz a? Yo'q. Dehqon. Dehqonmi? Ha. Nomeringizni aytingchi. Ha. Telefon nomeringizni aytasizmi? 94. Oppa. 94lik kodi bilan. Qattiq-qattiq aytavering. 308 38 37 32 oxir. Mana. Dimlanmagan dehqon. Kechqurun zo'rg'a o't beribdi-da, qonni ham to'ydirgan yo'q uncha. Bo'l. Mana edi. Sigirlar arroq variantidan bor ekan. Ularni ko'rsatmay, mana ko'rsatayapti bolasi bu qocha. U ham yoshi kattaroq sigir. Nechta tuqqan ekan? 4ta. 4ta. Ortada aytdi. Sizda qo'lingizda 4ta tug'dimi? Undan oldin yana 2ta tuqqan. 6ta bilan tuqqan bo'lsa kerak. Sizda nechta? 3ta ham 4tami? Hamma joy to'g'ri ekan-da. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz. Necha oylik? 6 oylik. 6 oylik ekan, gap yo'q. Aytilish qancha? 22. Savdosichi? 16. 16 savdo bo'lyapti. 16. 3ta variantda. Yoshi kattaroq. Bir tish bosgan desak bo'laveradi. Bor tish. Bor. Tishi bormi? Bor. Omad. Chiroyli sigirlardan ham ko'rsataychi. Bizda. Bilakka bering. Xaridorlar chiroyli sigirlardan ham ko'rsinchi. Buni savdosi. Betuga dinar o'targansiz otqonlarga. Ha. O, mana.
Birinchi qorin juda chiroyli. Bolasi nima ekan aka? Egasi kesiroq. Egasi yo'qmi? Vay vay vay. Egasi yo'q. Uchun aka, ana egasi. Oyim buni mana kuragi. Bola nima? Qunachi. Bola qunachi, kurak chi yo'q. Suti bormish qilib, ko'ringda o'tsa. Tortingcha nechta suti bor? 13 litr suti bor ekan. Aytilish qancha? 18. Savdosi? 18. 18 suti bor deysizmi? Puli 18. Ha, puli 18. Sutichi? 13ta. 13ta suti bor. Top. Savdo qancha bo'ldi? 16. Ozgina joyi qoldimi? Shokolad joyi? Ha. Bo'l, nomerni aytib qo'ying. 93. 93lik. 040 84 70. 84 70. 70. Besharifdan. Vohidjon. Beram hojaga. Ampidiyada kelsangiz. Shaytan gapirdi. Bor sotdim. 100 ming 300 ming sotdim merosni. 15 mingni oldim deb sotdim. Arman aka. Ayrim bilan. Ya qarasang olmayman. Butirgan bo'lamiz. Mana o'n ko'rmiz. Hamma joyda to'g'ri bo'yap. Qani bu. Oh, baraka bo'ldi mana shu. Bo'g'ozimizning barakasi bo'ldi. Qanchaga ketdi? 15 millionga. 15. Bir qancha bo'ldi? Kurakchi 2 ta. Necha oylik ekan aka? Yo, tayyor u. 100 ta tug'adi ekan. Mana bozorni ko'r. Yo, charchamay bo'lyapti. Shuni savdosi bo'lyapman. Savdolar endi boshlanyapti. Bu ikkinchi qorinmi? Birinchi qorin. Necha oylik? 7 oylik. 7 oylik. Aytilish bahosi? 16 million narx aytilyapti. 13 million 400 ga mana shu savdo qaynab turibdi. Bu yo'sha 120 atrofida kurakchi 2 ta. Bo'ldi aka. Bozorimiz ko'p yurasiz. Xo'p. Qaysi bozor? Bo'g'ozdagi arzon. Voy, aka bilmadim endi. Marg'onani ham chiqaryapsizmi o'zi? Ha? Hamma bozor yaxshi. Birov bozorda qimmat arzoni yo'q. Sotuvchilar qimmat arzoni bor. Viber, viber ko'pini aytishim mumkin. Ha, bo'ladi. Qani? 15 oldimi? Ha, 15 ketdi. Qadirdonlar bir-biriga mol sotyapti. Qani? Mashina savdosi bo'lyapti. Uni 17 yarim bolasi bor. Sigirimizda. 17 yarim bolasi qoladi. Bo'g'ozmi qisirmi? Bo'g'ozmi? Yo, bo'g'ozmi qisirmi? Bolasi borligini ko'rdim. Bo'g'oz qisirligini bilmaydi. 17 yarim uchdimi? 18 uchdim. Gap yo'q. Tomoshaga. Shunaqinch. Momovlar qani terib qo'yganda, jonivorlarni yomon chiroyli terib qo'y. Yenalari yo'qdami? Oldida yenalari. Yo, Abdulhay. Nechta Abdulhay? 12 ta. 12 ta? Ha. Voy, mashalloh. To'g'ri. Puli nechi bo'lgan? Aka 17 milliondan 30 milliongacha mol bor, tanlab olishaverasiz. Hammasi 3 talikmi? Sitora. Nomerni ayting. 99lik. 99lik. 532. 532. 89. 89. Shuni necha pulga berasiz? Ayting. Bolasi bu qancha? Bolasi nima? Bolasi bu qancha? O'zi yana qochganmi? Yana qochib qo'ygan. Necha pul? Buni necha pul buni? Buni aka 16 bilan 300 qildi. 16 300. Ustiga yursa ketdi de. Yo'q.
Bu neşte tıkan ege? Üçüncü balası. Üstü neşte? Ön beşte. Bala ne mi? Bala ne mi? Bala kunaca. İki hafta evi. Eğitim eşi kanca? 20 milyon diyor. 20 soğuda buldu mu? Yiğit daha da aldı. Bu boş 20 narka etli yaptı hala soğuda buldu. Üstü neşte diyoruz? 15'te. 15'te 20 milyon. Olmaz. Kançalar olsa ketti. Ko'ramiz endi bozor. Qancha? 16 17. Xaridor kelib qoldi. Birotni suva ko'raman hali. Birotni suva ko'raman, yo'qsa olmay o'xish kelaman. Suyak ko'raman, suyak ko'raman deysan. Yo, eshitdim. Suvak degani. Arıq. Oladan ajragan mollar suvak deydi. O, shuvet zo'r ekan. Qani, odamlar ham rasul o'tyapti. Ama ko'rsat biz bilan. Bu nechta tuqqan? 8 ta. 8 ta. Bo'ldi. Nechta tuqqan bo'lsa endi? Hop, bolasi bu qocha. Suti nechta? 20 ta sutga. Narxi nech bo'l? 28. Savdo bo'ldimi? Yendi geldi. Nargis yem sizden? Bolası yok. Bolasını bolası yok. Hani yekke sağırlardan. 15 de sütü var. Neşte tıkan? 8. Bu yem 8 de yekken. Eyteleş kanca? 16. 16. Sağda buldu mu? Sağda. Nomeriz var mı? Telefon nomer var mı? Hurmatli obunachi, mana shu yerda videolarga yakun yasaymiz. Keyingi qismlarda xudo xolasa, bu qolardan ko'rsatamiz. Hamma yomon.